Volkswagen'ning Sharqi Turkistondagi mashina zavodida atalmış qayta tarbiyalash markazi nomida faoliyat qilayotgan lagerlarda tutib turilayotgan Uyg'urlarning ishlashga majburlanganligi to'g'risidagi ayblashlar o'tirg'a chiqqandan keyin Avstriyaning poytaxti Vinada bir turkum Uyg'urlar mazkur shirkatga qarshi namoyish o'tkazdi. Avstriya Uyg'ur ittifoqining raisi Mavlon Dilshod Anadolu agentligining ziyoratini qabul qilganda mundaq dedi. Dunyodagi 10 davlat va 15 shahardagi Sharqi Turkiston yoshlar qurultayining rahbarligida birli vaqtda namoyish o'tkazildi. Germaniya, Fransiya va Gollandiya qatorliq 10 davlatda boshlangan namoyishning har hafta qarorlik o'tkazilganligini tilga olgan Dilshod namoyishni qisqa vaqt ichida yana nurg'un davlatga tarqatishni xohlaydiganligini bayon qildi. Xitoy ijtimoiy uchur vositalarida tarqalgan qisqasin alohida diqqat qo'zg'adi va Xitoyning Uyg'urlarni kichikidan boshlab ona tilidan mahrum holatda xitoylashtirishga harakat qilayotganligi yana bir qatim isbotlandi. Mazkur qisqa dialogda Sabira ismli bir sabiy Uyg'ur qizidan Xitoy muallimi "Sen nimishqa akangning ismini bilmaysan?" deb so'raydi. Uyg'ur qiz, chunki akam menga o'zining xitoycha ismini demagan. Men uning uyg'urcha ismini bilaman, xitoycha ismini bilmayman. Hem onun Uyg'urcha ismi bir xil g'alita deb javob berdi. Xitoy o'qituvchi undaqda uning ismi nima deb so'raydi. Uyg'ur qiz, agar men xitoycha desam, menmi so'zlay olmayman deb javob berganda, yana bir Xitoy o'qituvchi undaqda Uyg'urcha degan deydi. Uyg'ur qiz bo'lsa, undaqda sizlar meni tillasanglar qanday qilaman, men saraqmo deb javob berdi. Xitoy o'qituvchi bo'lsa, qandoq sizga undaq bo'lgudek, muallim sendan so'rayotgan tursa, muallim hozir talab qilyotidi. Sana so'zlashga ruxsat beryotidi. Shunglashqa seni tillamaydi. Chunki yaslida bolalarning Uyg'urcha so'zlashi cheklangan, shundaqmi deganda, Uyg'ur qiz "Ha, to'g'ri" deb javob berdi. O'qituvchi orqadanla hozir o'qituvchi sana ruxsat qilgan ekan, sana boshqa gap qilmaydi. Undaqda degan deb qizni qiziqtirdi. Kanada Bosh ministri Justin Trudeau Xitoyni Uyg'urlarga tutgan muomalasining mumkin bo'lgan oqibatlaridan ogohlantirgan. Kanadadagi Yer shari va pochta gazetining xabar qilishicha, Bosh ministr Trudeau Xitoyning Kanadada turishliq bosh elchisi Songpyo Xitoyning Uyg'urlarga irqiy qirg'inchilik yurgizganligi, majburiy emgakka solganligi va yurt makonlaridan ko'chirganligini inkor qilib, orqadan bu so'zlarni qilgan. Songpyo 3 mart axborot e'lon qilish yig'ini o'tkazib, Xitoyning Sharqi Turkistonda irqiy qirg'inchilik qilganligi va majburiy emgakdan yo'lga qo'yganligi haqidagi fikrlarni bu asrdagi cho'ng yolg'onchilik degan edi. Biroq Trudeau chorshanba kuni muxbirlarga bu to'g'riliq butun dunyo andishini ifodalayotdi. Kanada parlamenti bundan bir qancha hafta ilgari bu jihatdagi andishlarini intayin aniq ifodaladi degan. U yana biz xalqaroliq ittifoqdoshlarimiz bilan dunyo o'tirg'i qo'ya oladigan mumkin bo'lgan oqibatlar doirasida ham aniq bir javobga elish, ham mas'uliyati borlarni javobgarlikka tortish uchun hamkorlashadiganligimizni qayd qilamiz deb ko'rsatgan. Kanada parlamentining Avom palatasi texi yaqinda birdek ovoz bilan Xitoyning Uyg'urlarga irqiy qirg'inchilik yurgizayotganligini qabul qilgan edi. Amerikada 2022 yillik Beijing qishliq olimpik tanharkat musobaqasini boykot qilish chaqiriqi Amerikaning sobiq tashqi ishlar ministri Mike Pompeoning qo'llashiga erishdi. Pompeo Xitoyning qabih faoliyatlar bilan shug'ullanganligini, olimpikni o'tkazishga mos kelmaydiganligini aytdi. Pompeo Amerikaning sobiq prezidenti Trump vazifa o'tayotgan mezgilida eng yuqori darajalik diplomat bo'lib, har fursatda Xitoyni tanqid qilishdan qochmagan. Pompeo mundaq dedi: "Biz amerikalik tanharakatchilarning Xitoyga berishiga yo'l qo'ymaymiz hamda Xitoy kompartiyasini ularning qilgan nachar ishlarini davomlashtirishga ilhomlantirmaymiz. Olimpik tanharakat musobaqasi erkinlik va tanharakatchilarning talantining namoyandasi. Shunga olimpikni Beijingda o'tkazish butunlay nomuvofiq." Amerikaning sobiq bosh elchisi Nikki Haleyni o'z ichiga olgan bir qism jumhuriyatchilar 2022 yillik Beijing qishliq olimpik tanharakat musobaqasini boykot qilishni talab qildi. Ba'zilar Beijing qishliq olimpik tanharakat musobaqasini boykot qilishni Xitoyning Uyg'urlarga qilgan zulmi bilan bog'laydi. Pompeo tashqi ishlar ministri bo'lgan oxirgi kuni Xitoyning siyosatini irqiy qirg'inchilik deb jakarlagan edi.
Xitoyning Xoڭكوڭ alohida ma'muriy rayonida davlat bexatarlik qonuniga xiloflik qilish va hukumatni og'dirishga urinish jinoyati bilan sotlangan 47 nafar demokratchi faoliyatchidan yana 11 kishining davomliq tutib turilishi qaror qilindi. Oliy sud tönögün 15 faoliyatchining 11 haqida kesim chiqargan bo'lib, ularning 4 nafari kepillikka qo'yib berilgan. Xoڭكوڭ soqchi idorasi 28 fevral e'lon qilgan bayonotida 47 kishining hukumatni og'dirishni planlagan degan sabab bilan qo'lga ilinganligi bayon qilingan. Hafta beshidan boshlab ichilgan isbot anglash yig'inida sud payshanba kuni faoliyatchilarga hukm e'lon qilib, 47 kishidan 32 nafarining tutib turilishini davomlashtirishga hukm qilgan.